ekan. O'zbekiston Respublikasining bayrog'i qabul qilingan kun ekan. 1991-yil 18-noyabr kuni bayroq qabul qilindi. Ana turib she'r aytingchi. Rur sharaf shonimsan, iftixorim bayrog'im, jonim ichra jonimsan, nomus orim bayrog'im, dilda faxrim, quvonchim, kelajakka ishonchim. Qanotim ham tayanchim, dilda borim bayrog'im. O'zbekiston bayrog'i, kamalak rang har yog'i, moviy, yashil, qizil, oq, go'zal bayroq, gul bayroq, oy yulduzlar bilan xilpirar, yayrab yashnab xilpirar, o'pib ko'zga surtamiz, qo'lga mahkam tutamiz. Qora o'tmish qoldi ortda, torlamon kunlar yurtda. Ko'zdan muhabbatda porla millat bayrog'im, O'zbekiston bayrog'im. Bir-biridan chaqnoq biroq osmon to'la yulduz oppoq 12-tasi eng yorqiroq porla millat bayrog'i. Ana tabiat va jo'shqin hayot Mustafa osmon tomirimda qon. Ongidasan so'ldasan, ozod xalqning qo'ldasan porla millat bayrog'i. Moviy yashil oq, qo'limda bayroq, yuguraman shod, vatanim ozod. Qalbimiz to'la surur, hilpirab turar mag'rur O'zbekiston bayrog'i. Rangi hayot misoli, yulduzlari hiloli, mustaqillik timsoli O'zbekiston bayrog'i. Pok orzularim jam bo'ldi bari, boshlamay yog'im vatan bayrog'i. Shamolda g'ir-g'ir hilpiraydi hur, dilim shod, zavqim shod.